Yoz mavsumida haroratning yuqori darajada bo'lganligi sababli havo tarkibida zararli moddalar ko'payadi. Xonadonlarda xonaki o'simliklarni o'stirish esa havoni toza kislorod bilan ta'minlaydi. Mavzuni muhbirimiz davom etadi. Tadqiqot natijalari ko'rsatishicha, xonadondagi havo ko'chadagidan bir necha marta iflos bo'lishi mumkin ekan. Xo'sh, uydagi havo toza bo'lishi uchun nima qilish lozim? Iloji boricha xonaki gullarni o'stirish kerak deb o'ylayman. Menimcha ko'proq deraza eshiklarini tez-tez ochib turish kerak deb o'ylayman. Xonada ko'proq menimcha gullar o'stirish kerak deb o'ylayman. Xonani toza tutish kerak, gullarni ko'paytirish kerak, ko'proq gullar o'stirish kerak, chunki gullar xonani kislorod bilan to'ldiradi. So'rovnoma natijalari shuni ko'rsatib turibdiki, xona havosini toza saqlashda xonaki gullarning o'rni katta. Biz esa sizlarni xona havosini toza saqlashda yaxshi samara beradigan o'simliklar bilan tanishtiramiz. Shiflera yoki soyabonli daraxt. Bu o'simlik ko'p tamaki vositasi chekiladigan xonalar uchun mos. Unda tamaki tutunida bo'ladigan nikotin moddasini o'ziga singdirib, uning ta'sirini kesish xususiyati mavjud. Nafis hamidareya. Bu xona guli boshqa o'simliklardan havoni ko'proq namlantirishi bilan ajralib turadi. Hamidareyaning bo'yi naviga qarab turlicha. Ba'zilari 2 metr va undan ortiqroq bo'lishi mumkin. Dratsena. Bu o'simlik lak, yelim va yog'och qirindisidan yasalgan jihozlar ajratadigan zaharli gazlarni yo'q qiladi. U juda tez o'sish xususiyatiga ega bo'lib, kam sug'orilishi bilan boshqa o'simliklardan ajralib turadi. Xlorofitrum. Bu o'simlik avtomobillar ajratadigan ishlangan gazlarni samarali tarzda o'ziga yutadi. Shu tufayli u pastki qavatlarda yashaydigan kishilar uchun juda zarur. Ayniqsa yoz mavsumidagi issiq ob-havoda bu o'simlikning xonadoningizdan joy olishi maqsadga muvofiq. Yuqori sanab o'tilgan gullarning birortasini xonadoningizda o'stiring. Ular xona havosini tozalash bilan birgalikda xonadoningizga ko'rkamlik bag'ishlaydi. Yulduz Sayva, Shuhrat Fayozov, O'zbekiston Online informatsion dasturi uchun.